Qarg'alar farzandlaridan judo bo'lgan onalarni motam qo'shig'i ekan. 1875-yili xalq tilida Oq poshsho, kitoblarimizda Rossiya imperatori nomi bilan nomlangan insonni boshchiligida fon Kaufman degan qo'mondon O'rta Osiyoga yurish qilgan ekan. 29 avgust 1875-yili Qo'qon olingan. 8 sentyabr Marg'ilonga kirib kelingan. Marg'ilonni olish juda qiyin bo'lgan ekan. Ko'p Oq poshshoni askarlari qirilib ketgan. Marg'ilonni alp qomatli yigitlari, iymonli yigitlari, vatanparvar yigitlari oxirgi tomchi qoni qolguncha o'zini yurtini himoya qilishgan ekan. Oxiri Marg'ilonni qo'lga olganlaridan keyin odamlarga ibrat bo'lsin, keyin bunaqa qo'zg'olon bo'lmasin deb Marg'ilonga kiraverish yo'llariga dor qurdirib, 100 dan ortiq navqiron yigitlarni dorga ostirishgan ekan. Dorga osilgandan keyin o'ligini oldirgan emas. Shundoq ogohlantirish bo'lgan. Qaysi bir odam dorda turgan mayitni o'ligini oladigan bo'lsa, uni o'rniga o'zini dorga osamiz degan shart qo'yilgan. Odamlarning ko'zini oldida farzandlari dorda osilib turgan. Bir oy turganmi, undan kamroq turganmi? Qarg'alar uchib kelishni boshlagan. Qarg'alar sezar ekan. Marg'ilon xalqi osmonda qarg'a ko'rsa yugurib chiqib qarg'alarni haydar ekan. Farzandi kimnidir farzandi, kimni eri, kimni akasi, kimni ukasi, kimni jigari dorda osilib turgani bir musibat bo'lsa, o'sha musibat zada bo'lgan ota-onalarning ko'zini oldida farzandlarini ko'zini qarg'a cho'qib tursa, yuzini qarg'a cho'qib tursa, bu ikkinchi bir musibat. Bu narsaga chidolmagan odamlar. Qarg'alarni chorasini topdik, ularni haydadik deyishyapti. Lekin ikkinchi narsani chorasini topolmadik. Ikkinchi narsa badbo'y hid butun shaharga taralib ketdi. Insonni fitratida bor narsa, buni yo'q qilib bo'lmaydi. Dorda osilib turgandan keyin kun issiq, saraton yoz kunlari butun hid shaharga taralib ketdi. Lekin o'sha farzandlari, jigarlarini badanidan kelayotgan bu hidni handalakni hidiga qiyos qilishgan ekan. Ya'ni she'rlarda aytiladiki, qarg'alar uchsa qaraylik Marg'ilonning yo'liga, hidi kelsa mast bo'laylik handalakning bo'yiga. Handalak bo'ylikkinam sen unda zor, men bunda zor. To'tiqushni bolasidek ikkalamiz intizor. Intizorlik torta-torta tanda toqat qolmadi. Yo'l chivindek sarg'ayib ucharga holat qolmadi. Yo'l chivinni holini yo'lda yo'lovchidan so'rang. Biz g'arib bechorani aqli raso yordan so'rang. Aqli raso yor bilmasa ko'z yoshim.